Bugun sizlar bilan maktabgacha yoshdagi bolalarda praksisni rivojlantirish texnologiyalari fanidan quyidagi mavzu bo'yicha slayd taqdimotini ko'rib chiqamiz. Bunda rejalarimiz quyidagilardan iborat. Ya'ni qo'l harakatlarini boshqarishda vizual kognitiv jarayonlarning ahamiyati. Reja, vizual kognitiv jarayonlar tushunchasi va turlari, vizual kognitiv jarayonlarni o'lchash va baholash metodlari, vizual kognitiv jarayonlar va motor koordinatsiya o'rtasidagi aloqalar. Vizual kognitiv jarayonlar tushunchasi deganda, bu insonni ko'rish, idrok orqali ma'lumotlarni qabul qilish, qayta ishlash va ularni bilim hosil qilish jarayonlari tushuniladi. Ular insonni atrof muhitini tushunishi, muammolarni hal qilishi, xotira va diqqatni shakllantirishi hamda ijobiy faoliyatni rivojlantirishda muhim rol o'ynaydi. Boshqacha qilib aytganda, vizual kognitiv jarayonlar bu ko'z orqali kelgan ma'lumotlarni tahlil qilish, farqlash, qiyoslash, umumlashtirish va xotirada saqlash bilan bog'liq psixik jarayonlar majmui. Ular maktabgacha va maktab yoshidagi bolalar rivojlanishi uchun ayniqsa muhim bo'lib, o'quv faoliyati va kundalik hayotiy faoliyatda faol qo'llaniladi. Bu jarayonlarning turlariga ko'rish idroki, diqqat, xotira, tafakkur, kognitiv vizual integratsiya va ijodiy vizual faoliyatlar kiradi. Vizual kognitiv jarayonlar insonni ko'rish orqali ma'lumotlarni idrok qilish, ularni tahlil qilish, saqlashi, taqqoslashi va natijalar chiqarishi bilan bog'liq psixologik funksiyalar yig'indisidir. Bu jarayon bolaning e'tibor, xotira, tafakkur, muammolarni hal qilish qobiliyati, ularning intellektual rivojlanishi bilan uzviy bog'liq. Shu sababli vizual kognitiv jarayonlarni o'lchash va baholash pedagogik va psixologik tadqiqotlarda muhim o'rin tutadi. Test metodlari vizual kognitiv jarayonlarni aniq va standart tarzda o'lchashning eng ko'p qo'llaniladigan vositasi hisoblanadi. Ushbu metodlar bolalarga rasm, shakl, rang, chiziq, obyektlar bilan bog'liq bo'lgan shakl va rangni moslashtirish testi, detallarni topish va farqlash, rasmni tartibga solish kabi testlar bolalarning diqqat va xotira vizual tahlil qobiliyatlarini aniqlashga yordam beradi. Loyiha va amaliy faoliyat metodi esa kognitiv jarayonlarni baholashda samarali hisoblanadi. Bolaga rasm chizish, konstruksiya yaratish, plastilin yoki boshqa materiallar, shakllar kabi yasash kabi vazifalarni beradi. Shu orqali uning kognitiv vizual qobiliyatlari, ijodiy fikrlash darajasi va muammolarni hal qilish ko'nikmalari rivojlanadi. Vizual xotira masalalari, pattern tanish va qayta qurish, eksperimentlar bolalarning vizual kognitiv samaradorligini raqamli va obyektiv tarzda ko'rsatadi. Zamonaviy texnologiyalar, kompyuter testlari, interaktiv metodlar va virtual muhitlarda amalga oshiriladigan baholash metodlari vizual kognitiv jarayonlarni aniq va individual tarzda o'rganishga yordam beradi. Vizual kognitiv jarayonlar tushunchasi, vizual idrok, atrof muhitdagi obyektlarni ko'rish va farqlash, diqqat, kerakli ma'lumotlarni tanlash va uni diqqat markazida ushlab turish, xotira, ko'rgan ma'lumotni vaqtincha yoki uzoq muddat saqlash, qaror qabul qilish, olingan vizual ma'lumot asosida tez va to'g'ri harakat tanlash, motor koordinatsiya tushunchasi esa bu turli mushaklar guruhi harakatlarini muvofiqlashtirish qobiliyati hisoblanadi. Qo'l harakatlari uchun ayniqsa kichik mushaklar, barmoq va qo'l mushaklari ishtirokida nozik harakatlar, aniq harakatlar hisoblanadi. Katta mushaklarning koordinatsiyasi esa qo'lning umumiy harakat yo'nalishi va tezligini boshqarishdir. Bunda motor koordinatsiyaning roli vizual kognitiv jarayon, obyektni aniqlash va uning shakli joylashuvini aniqlash orqali harakatni yo'naltirish vizual idrok hisoblanadi. Qaror qabul qilish, harakat strategiyasini tanlash va harakat tezligini aniqlashga yordam beradi. Bunda amaliy ahamiyat bolalar va kattalarda qo'l motor harakatlarini rivojlantirishda vizual kognitiv mashqlar qo'llaniladi. Masalan, motor koordinatsiya, diqqat bilan bog'liq muammolarni aniqlashni tuzatishda vizual kognitiv mashqlar juda ham katta yordam beradi. Masalan, sport, musiqa, robototexnika va kasb-hunar mashg'ulotlarida ham ushbu bog'lanish asosiy rol o'ynaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.